Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Sugdiyona Azimova 1987-yilda Jizzax viloyatida tavallud topgan. U oilasida eng kenja farzand bo'lib, uning 3 akasi va 2 opasi bor. Sugdiyona Azimovaning asl kasbi stilist, ya'ni pardozchi hisoblanadi. Garchi u aktrisalik bo'yicha saboq olmagan bo'lsa-da, qiziqishi orqali san'at sohasiga kirib kelgan. U dastlab bir necha kliplarga ishtirok etgan va shu orqali ko'pchilikning e'tiborini tushgan. Keyinchalik Sugdiyona Qaysarginam, Yo'qotilgan jannat, Nafrat va Enagalar kabi filmlarda obrazlari orqali xalqimizga tanilgan. Sugdiyona bir necha yil oldin pardozchilik sohasi bo'yicha chet elda tahsil olib qaytgan. U bugungi kunda ushbu kasbda muntazam ishlab keladi. 31 yoshdagi bu aktrisa hali turmushga chiqmagan. Sugdiyona kelajakda pardozchi sifatida chet elda ishlash niyatida. Kanalimiz yoqqan bo'lsa obuna bo'ling va like bosing.